Assalomu alaykum, biz kuzatib boruvchi obunachilar. Navbatdagi oshxona mebellarimizni tayyorlab berdik. Buyurtma asosida bu joyimiz размер iga, 5 metr joyga общий размер o'rnatib berganmiz. Bu chekkadan обзор larni boshlaydigan bo'lsak, bu chekkaga gaz ballon qo'yadigan ham qilib tayyorlab berilgan. Katta narsalar qo'ysa ham bo'ladi. Bu tepalariga sochiqlar, dasturxonlar taxlagan qilsa ham bo'ladi. Shkaflarni ichida, Xudo xohlasa, keng holatda ishlab berilgan. Buni hammasini chekkalarini plastmassaviy кромка qilib yasab berganmiz, tayyorlab. Bu chekkalarida сушилка lari bor. Bonusga смеситель, мойка, сушилка larini komplekt ichida qilib berganmiz. Qo'llarni qismaydigan holatda, davchi vakuum qilib, ichlari kanalizatsiyalari ham аккуратный qilib joylashgan. Xudo xohlasa, buni tepalariga tumbaga yasab berganmiz. Холодильник ni tepa tarafi, buni ichlarida aristonlar joylab ketilgan, montajlarini tayyorlab. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, orqalarini kafel qilib qilib berganmiz, germetikada yopishgan, stolning ustilari российский, fabrичный столешница qilingan. Bu chekkalariga ham e'tibor beramiz. Bu yer gaz o'rni alyuminlar bilan o'tga, suvga chidamli qilib germetiklab o'rnatib berganmiz, ishmasligi uchun. Bu chekkalariga микроволновка ni joylarni joylab ketganmiz. Bu taglarida mana включатель lari bor. Свет ni o'chirib yoqqani. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bizga buyurtma asosida tayyor bo'lish uchun avval joyni размер ini aytsanglar, размер larini, montajlarini, rozetkalarini hammasini belgilab berib, hisobini chiqarib ketamiz. Keyin shunaqa аккуратный bo'lib, chiroyli qilib joylanadi. Kimga buni shunaqa размер larda kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Buni 1 metrini, pagana metrini 2 200 ming so'mdan tayyorlab berganmiz. Akril materialda. Akrilni ham ini Xitoydan tayyorlab berilgan. Ichida zarlari bor, свет da yoltirlaydi. Ko'rsanglar, e'tibor qilib qo'yasizlar. Shularga e'tiborli bo'lamiz. Ishlarni hamyonbop narxda tayyorlab berganmiz. Telefon nomerlarimiz 90 141 15 60 nomerda bo'lamiz. Telegram orqali aloqaga chiqsanglar ham bo'ladi. Telefon qilsanglar, ko'tara olmasak, Telegramdan javob qilamiz. И bu tarafida mana komplektda yangi bonusni ham qilib berganmiz. Ham usti yopiq holatda televizor подставка desanglar ham bo'ladi. И тёплый пол ni montajlarini yopib ketilgan. Bu taraflarida полка lari bor, foydalangani ishlasa bo'laveradi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Bu tarafda вешалка larimiz ham bor, bonusga bu joyga o'rnatib beramiz. Kimga shunaqa narsalar buyurtma asosida tayyor qilsanglar, aytsanglar, tayyorlab, joylab, chiroyli qilib, аккуратный qilib joylab beramiz. 3 minut ekanda o'zi. Nima, endi tugab qoldimi?